Menga qaranglar, jonimga tegdi bori to'g'risi. Yo'lsiz, yo'lsiz bir onamga qaranglar, 2 oydan beri qarayapman men. Qaraysan-da, sani ham onang-ku. Men endi qaraganing minnat qilyapsanmi? Bolam, Ha, menga shundoq yo'ling bo'lsa dori olib kelib bergin. Menga qarang ona. Bitta manmi o'g'lingiz? Ikkita ho'kizdek ho'kizdek bola o'stirib qo'ygansiz-ku. Bitta menga aytasiz. O'shalarga telefon qilib ayting. Ukangga aytuvdim. Xo'p. Men bu doridan olib kelib bergin deb aytsam, olib kelib bermadi. Puling bo'lsa bergin, bolam. Ona puli yo'q. Mendan boshqa bolalaringiz ham bor. Ukam yoniga boring. Ishim ko'p ona. Mana uzuni qarang, zo'r ekan a. Mana bunisi bundan ham chiroyli ekan, olib berasizmi? Yoqdimi senga? Ha, yoqdi, mana bunisi. Bo'ldi, yoqdi. jonim, olib beraman o'zim senga. Assalomu alaykum. Voy, assalomu alaykum, oyijon, Assalom. yaxshimisiz? Boya dori olib kelib bergin desam, jahling chiqib ketdi. Qarz berib turgin, bolam. Pensiyam chiqsa beraman, bolam. Nimalar deyapsiz? O'zingizdan o'zingiz. Qaysi ona farzandidan qarz so'raydi? Keliningizni oldi, uyatga tashladingiz-ku. Beraman keyingi oy, sabr qiling. Olib beraman shu doringizni ham. 3 ta o'g'il tug'dim deb rosa xursand bo'lgandim. Aslida eshak tuqqan ekanman.